18-savol. Choose the correct answer. Doğru cevabını tanlang. If they aren't careful with the spelling of the new words, virgul, zey, nimadir qo'yishimiz kerak, ge mark. Birinchi ko'zimizga ko'rinadigan narsa bu bizga kalit so'zimiz ifli qismda zamonda aniqlab olganimiz, ya'ni aren't careful. Present simple qo'llanilgan. Present simple bizni typeimizga yoki 0 yoki 1 ga to'g'ri keladi. Shuning uchun bizda chiqib ketadigan javoblar D chiqib ketadi. Wouldn't gan, chunki present simple bilan would kelmaydi. Weren't chiqib ketadi. Past simple kelmaydi. Va didn't get ham chiqib ketadi. Sababi present past bo'lmaydi. Bizda javobimiz A bo'ladi. Type 1 kelajakdagi ehtimollilik. Ya'ni if they aren't careful with the spelling of the new words, they will not get a good mark. Agar ular yangi so'zlarni noto'g'ri yozishsa, yaxshi ball olishmaydi.